Assalomu alaykum. Yurtimizda va xorijda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Moskvada yonayotgan xonadondan ayolni qutqarib qolgan O'zbekiston fuqarosi taqdirlandi. 24 yoshli O'zbekistonlik jasur yigit Oybek Eshtemirov Qizilmayoq ko'chasidagi ko'p qavatli uy yonidan o'tib ketayotib, xonadondagi yong'in ichida qolib ketgan ayolni ko'rib qoladi. Yigit bir soniya ham ikkilanmasdan qo'shni balkonga chiqadi va panjara ustidan derazani sindirgach, jabrlanuvchini boshqa balkonga sudrab olib, o't o'chiruvchilar kelishini kutgan. Vaziyat haqida gapirar ekan Oybek Eshtemirov umuman qo'rquvga tushmaganini aytdi. O'sha paytda men qo'rqmasdim. O'ylashga vaqtim ham yo'q edi. Men hamisha yordamga tayyorman. Biz hammamiz insonmiz. O'zbek xalqi bizni shunday tarbiyalagan. Qolaversa, ota-onam ham. Shuning uchun men doimo yordamga tayyorman, dedi yigit. Doimiy yashash joyi bo'yicha ma'lumotnomani olish tartibi ma'lum qilindi. Davlat xizmatlari yangiliklari kanali ma'lumotiga ko'ra, ariza beruvchilar mazkur davlat xizmatlaridan yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatdan o'tib, so'rov yuborish orqali istalgan vaqtda foydalanishi mumkin. Bunda fuqarolarga ortiqcha hujjatlarsiz tizim orqali real vaqt rejimida ma'lumotnomani olish imkoniyati yaratilgan. Ma'lumot uchun ushbu xizmatda faqatgina fuqarolar o'zlariga tegishli bo'lgan doimiy yoki vaqtinchalik yashash joyi bo'yicha ma'lumotnomalarni olish mumkin bo'ladi. Endilikda hokimlar bir vaqtning o'zida deputat bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi. Konstitutsiyaning 99-moddasiga bu borada qo'shimchalar kiritilishi nazarda tutilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Odiljon Tojiyevning ma'lumotiga tayanib, bu haqda darakchi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, jamoatchilikning qizg'in muhokamasiga sabab bo'lgan masalaga oid muhim qoida ham konstitutsiyada o'z aksini topishi kutilmoqda. 99-moddaga kiritilishi taklif etilayotgan yangi qismga ko'ra, viloyat, tuman shahar hokimi lavozimini egallab turgan shaxs bir vaqtning o'zida tegishli xalq deputatlari kengashining raisi lavozimini egallashi mumkin emas. Shuningdek, amaldagi konstitutsiyaning 112-moddasiga ham yangi qism qo'shilishi ko'rib chiqilmoqda. Unga ko'ra, davlat sudyaning va uning oila a'zolarining xavfsizligini ta'minlaydi. Namangandagi dalada obodonlashtirish xodimi qoramolni otib o'ldirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Namangandagi dalalardan birida qoramol otib o'ldirilgani aks etgan video tarqalgan edi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tarqalgan xabar yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi. Aniqlanishicha, mazkur holat Uychi tumanida sodir bo'lgan. Shundan so'ng video tasvirdagi fuqarolar tuman ichki ishlar bo'limiga keltirilib, holat yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilgan. Surishtiruvlar natijasida video tasvirda ishtirok etgan fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritilgan. Xususan, ov qurolini ko'targan shaxs Uychi tumani obodonlashtirish bo'limi xodimi ekani, ov quroldan foydalanish huquqi mavjudligi ma'lum bo'ldi. Shu sababdan dala maydonida qassoblar undan bir bosh qoramolni otib berishini so'ragani bildirildi. Jarayonga qiziqib kelgan yana bir shaxs esa qoramolning otilishini telefonda tasvirga olib, internetda tarqatib yuborgan. Holat yuzasidan barcha fuqarolar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan hujjatlar rasmiylashtirildi va sud organlariga taqdim etish choralari ko'rilmoqda. 23 sentyabrdan O'zbekistonda Rossiyaning Mir kartalariga texnik sabablar tufayli xizmat ko'rsatish to'xtatiladi. Bu haqda Uzcard yagona umum respublika protsessing markazi matbuot xizmati xabar berdi. Markaz ma'lumotiga ko'ra, to'lov tizimi ishtirokchisi tomonidan texnik va profilaktik ishlar olib borilishi sababli Uzcard infratuzilmasida Mir kartalariga hamda xorijda Uzcard Mir Cobaging kartalariga xizmat ko'rsatish vaqtincha to'xtatilgan. Qayd etish joizki, bundan oldin ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistondagi banklar Mir kartalarini qabul qilishni to'xtatayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. So'nggi 10 yil ichida Rossiya fuqaroligini olgan Markaziy Osiyoliklarga Rossiya Federatsiyasida harbiy xizmat o'tash majburiyati yuklatilishi mumkin. Bu haqda Rossiya prezidenti huzuridagi inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi ma'lum qildi. Rossiya prezidenti tomonidan e'lon qilingan safarbarlik doirasida Rossiya fuqaroligini olganiga 10 yildan oshmagan yangi fuqarolar uchun 1 yil ichida majburiy harbiy xizmat o'tash bo'yicha takliflar tayyorlamoqdamiz. Bu Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistondan kelganlar tegishli bo'ladi, dedi kengash a'zosi. Uning so'zlariga ko'ra, harbiy majburiyatni bajarishdan bosh tortish nafaqat harbiy xizmat yoshidagi shaxsning, balki uning butun oila a'zolarining Rossiya fuqaroligidan mahrum etilishiga olib kelishi kerak.
Dünya boyunca qaysi davlatda odamlar eng ko'p millionerga aylangani ma'lum bo'ldi. O'tgan yili dunyoda boy odamlar soni tez sur'atlar bilan o'sdi. Bunga fond bozori va uy-joy narxlaridagi o'sish tufayli erishilgan. Bu haqda CNN xabar berdi. Credit Suisse'ning so'nggi yillik boylik hisobotiga ko'ra, o'tgan yili 5.2 million kishi millionerga aylangan. Ularning deyarli yarmi AQShda bu natijaga erishgan. Bu joriy asrda qayd etilgan mamlakatlardagi millionerlar sonining eng katta o'sish ko'rsatkichidir deyiladi xabarda. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyo bo'ylab millionerlarning umumiy soni 2021 yil oxiriga kelib 62.5 millionni tashkil qilgan. Iqtisodiyoti yetakchi 2 davlat AQSh va Xitoy uy xo'jaliklari boyligi bo'yicha eng katta o'sishga erishgan. Undan keyingi o'rinda Kanada, Hindiston va Avstraliya turadi. Angolada 131 karatli olmos topildi. Ila turidagi oq olmos Angolaning shimoliy Lunda provinsiyasidagi o'zining olmos zaxiralari bilan mashhur bo'lgan umumiy maydoni 3000 kvadrat kilometr bo'lgan Lulo konidan topildi. Bu haqda davlatga qarashli NDM olmos kompaniyasi ma'lum qildi. Kompaniyaning qayd etishicha, olmos Avstraliyaning Lukapa Diamond kompaniyasi va uning hamkorlari tomonidan Lulo konining 19-blokidan topilgan. Ushbu kashfiyot xuddi shu kunda 160 karatli olmos topilgandan 11 kun o'tib sodir bo'lgan. Bu esa yil boshidan beri bu yerda topilgan 100 karatdan ortiq 4-chi olmos va barcha topilgan olmoslar orasida 29-chi o'rinda turadi. Angolada joylashgan Lulo olmos koni olmos qazib olish bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinda turadi. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, 2016 yilda Angolada topilgan eng katta olmos 16 million dollarga sotilgan. Bu narx oq olmos uchun rekord edi. Olmos kesilib zargarlik buyumlari ga aylantirilgach, uni sotishdan tushgan foyda 34 million dollarga yetgan. Qozog'iston rossiyaliklarning mamlakatga kirishini cheklamaslikka va'da berdi. Qozog'iston hukumati Rossiya fuqarolarining mamlakatga kirib kelishini cheklamaydi, ammo istiqomat uchun guvohnoma tegishli hujjatlar taqdim etilganidan keyin rasmiylashtiriladi. Bu haqda Senat spikeri ma'lum qildi. Agar rossiyaliklar bizning mamlakatimizga kelib, so'ng ketmoqchi bo'lsa yoki qandaydir ishlar bo'yicha bu yerda qanchadir vaqt bo'lib turmoqchi bo'lsa, hech qanday muammolar yuzaga kelmasligi kerak. Biz buni cheklay olmaymiz, dedi spiker. Shu bilan birga u Qozog'istonda istiqomat qilish uchun guvohnoma olishda rossiyaliklar o'z mamlakatidan chiqishi haqida ruxsatnoma, ya'ni ketish varaqasini taqdim etish kerakligini ta'kidladi. Agar bunday hujjat bo'lmasa, lekin shaxs mamlakatdan chiqib ketgan bo'lsa, u holda Qozog'iston istiqomat uchun guvohnoma taqdim eta olmaydi. Xitoylik olimlar dinozavrlar yo'q bo'lib ketishining yangi ehtimoliy sababini topdi. Bu haqda Global Times xabar berdi. Aniqlanishicha, dinozavr tuxumi qoldiqlarini o'rganish natijasida dinozavrlar xilma-xilligining kamayib borishi bor davri oxiriga to'g'ri keladi. Ularning xulosasiga ko'ra, bu holat dinozavrlarning yirik tabiiy ofatlar natijasida yuzaga kelgan ekologik tebranishlarga moslashishini zaiflashtirgan va oxir-oqibat yo'q bo'lib ketishiga olib kelgan. Bu jonzotlar 235 million yil oldin Trias davrida paydo bo'lgan va yer yuzida 170 million yil yashagan, ammo 66 million yil oldin yo'qolib ketgan. Dinozavrlarning yo'q bo'lib ketish haqidagi gipotezalarning eng mashhurlariga yerdan tashqaridagi omillar, masalan, asteroid ta'siri, shuningdek, Hindistonda katta vulqon otilishi kabi quruqlik omillari kiradi. Bu farazlarning barchasi yirik geologik hodisalar bilan bog'liq. Shu tariqa tadqiqotchilar bor davrining oxirida dinozavrlar xilma-xilligining kamayishi global hodisa bo'lgan deb hisoblamoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.